Jonim, hovoyjon. Sevinisi qizining hovliqib kirib kelishidan yuragi yorilay dedi. Voy o'lmasam tinchlikmi? Nima bo'ldi? Opang qani? U oyog'iga shippagini ilishga ulgurmay shoshilib gapira ketdi. Darrov o'lsam demang oyjon. Sizga super yangilik. Zarnigor onasini quchoqlay ketdi. Bo'ldi qilsang-chi, nima gap o'zi? Haligi Soji ammam aytgan yigit bor edi-ku. O'sha bugun opam ikkovimiz o'qishdan qaytayotganimizda yo'limizni poylab o'tirgan ekan. Institutimiz yaqinidagi bekat oldida uchratib qoldik. Shu qizingizga hayronmanda oyi. Bola bechora iltijo qilib, xudoning zorini qildi. Ammo anava oyimchangiz uning mashinasiga o'tirmadi. Bahonada inomarkada bir aylanardik-da. Zarnigor labini qimtib boshini o'ynatdi. Esing joyidami sen qizning? Birinchi marta ko'rgan odamning ham mashinasida ketaveradimi kishi? O'sha bekat oldida gaplashyaptimi? Ha, orqasida kichik qahvaxona bor-ku. O'sha yerga kirishdi. Zarina opam o'sha qahvaxonaga kirishga ham zo'rg'a ko'ndi o'zi ham. Qizim rosa andishali, mulohazalida, baraka topsin. Qizini alqab qo'ydi ona. Bolaning ko'rinishi durustmi? Rang ro'yi, gap so'zi. So'ramang, oyjon, so'ramang. Yigit emas, naq shahzoda. Voy-voy, kelishgan qaddu qomat, ketib olgan qoshi ko'z. Xushmuomalaligini aytmaysizmi? Qiz bolaga xudo beraman desa, kiroyi shunaqasidan bersin-da. Opajonimning peshonasi yarqiragan ekan, oyjon. Zarnigor to'lib toshib yigitni maqtadi. Ilohim, ikkovinga ham chiroyli baxt, yaxshi joylar nasib bo'lsin. Oyjon, kiyimini almashtirgani ichkari xonaga kirayotgan Zarnigor yana orqasiga qaytdi. Ishqilib, bu galgi kuyov bo'lmishdan opam biror ayib topmasinlar-da. Yaxshi niyat qil. Ona ko'nglidan kechgan o'yini qizga sezdirmadi. Shu katta qizi Zeboxonning o'ziga tortdi-da. Kam gap, kam sukun. Odamovi kitobidan bosh ko'tarmaydi. Birov bilan ishi yo'q. Ko'cha-ko'yda 3-4 qiz bir bo'lib olib gap talashsa, aralashmaydi. Ullaring ye kampirlarga o'xshab g'ibatlashmay, deganicha uyiga kiradi qo'l siltab. Qizi institutga kirib ham berilib o'qishga sho'ng'ib ketdi. Zarinani hatto yaqin qarindoshlari ham yaxshi tanishmaydi. To'yu hasham, gap-gashtaklarni jini suymaydigan Zebiniso ba'zida jig'i biron bo'lganicha qizini ko'yidi. Ha, begonalar ko'maylı. Hech bo'lmasa qavm qarindoshning maraka mavridiga qatnashib tur. Ertangdan o'zing ham ulg'ayasan. Shularning safiga qo'shilasan. Bundoq odamlarga aralashib yur qizim. Vaqti kelar oyjon. Sizga o'xshab katta ayol, mehribon oyjon bo'lsam, albatta davralarning to'rini egallab, gap sotishdan beri kelmayman. Ammo hozir buning mavridi emas. Hozir mening o'zimga yarasha tashvishim, qiladigan ishlarim bor. Zarinaning har galgi javobi bu. Vaqti kelib ostonaga sovchilar qadam qo'ya boshlashdi. Qiz hech biriga ro'xushlik bermayapti. Birining ko'rinishi yoqmasa, boshqasining gap-so'zi ma'qul kelmaydi. Bir hafta oldin kichik qaynisinglisi bir gap topib keldi. O'zi bilan gap o'ynaydigan dugonalardan biri jiyaniga kelin izlab yurganini, unikida Zarinani ko'rib mehri tushib qolganini aytibdi. Shunday qilib, bugun o'sha yigit bilan uchrashibdi. Ish qilib bir-birlariga ma'qul kelishsin-da. Bolam, salkam bir oydan beri sovchilar kelib ketishyapti. Ularga bir nima deyishimiz kerak. Yo, birorta va'dalashganing bormi? Bu yog'i, yoshing ham 20 dan oshyapti. Qiz bolani joy chiqqanda uzatgan ma'qul. Zebixon qiziga iltijoli termulib gap boshladi. Zarina ham anchadan beri onasiga aytmoqchi bo'lib yurgan gaplarini tugib qo'ygan ekan shekilli, mulohaza bilan sekin gapira ketdi. Oyjon, esingizdami? 3-chi kursda narkologiya dispanserida amaliyot o'tagandim. Ha, hayron bo'lib tikildi ona. O'shanda amaliyot o'rgatuvchi shifokor opa bemorlarning kasallik varaqasini to'ldirishni menga aytgandilar.
Xo'sh, shu haligi yigitning ismi Sharifa negadir menga tanish tuyulyapti-da. Qo'ysang-chi. Ona yengil tortganday xotirjam kulib qo'ydi. Kimsan shunday obro' e'tiborli xonadonning farzandi? Yo'q, bolam, boshqa unaqa deb yurma. Tag'in onasining qulog'iga yetib qolsa xafa bo'lishadi. Endi odamlarning ismi bir xil bo'ladi-da. Men nima deysan deb o'tiribman. Baribir yuragim g'ash, oyijon. Zarina bu safar anchayin xavotir bilan gapirdi. Men narkologiya dispanseriga borib, arxivdagi davolanganlar ro'yxati bilan tanishmoqchi edim. Ammo bu yerdagi barcha ma'lumotlar sir saqlanib, hech kimga ko'rsatilmas ekan. Qizim, bo'ldi qil endi. Gumon iymondan ayiradi deydilar. Birovning bolasi haqida bunaqa fikrlarga borish yaxshi emas. Ko'nglingdagi shubhalarni tark qil. Bilmadim. Sovchilarga bir nima deyishimiz kerak, qizim. Ona qiziga savolchan tikildi. Yana bir marta uchrashib ko'ray. Keyin bir narsa derman. Ona qizim, bu paysalga solinadigan ish emas. Uchrashay dedim-ku, oyijon. Zarina onasiga boshqa gap uqtirolmasligiga ko'zi yetib indamay qo'ya qoldi. Ko'p o'tmay unashtirish marosimi bo'lib o'tdi. Qudalar kelishib, to'yni kamxarjroq qilishga, ortiqcha chiqim va xarajatlarni ko'paytirmay, oq urash, fotiha to'yi kabi tadbirlarning hammasini bir yo'la nikoh kuni o'tkazib yuboradigan bo'lishdi. Zarina quda tomon va ota-onasining bu qarorini ma'qulladi. Hali oldinda qancha xarajatlar turibdi. Endi universitetning 5-chi kursini tamomlayapti. Hali yana 2 yil o'qishi, keyin magistratura tahsilini davom ettirish kerak. Ularga ham uncha-muncha pul sarflanmaydi-ku. Ota-onasi ham, kuyov tomon ham juda mulohazali kishilar ekan. Zarina ancha yengil tortdi. Shunday tushungan xonadonga kelin bo'lar ekan. Demak, peshonasi yarqiragan, toliyi baland qiz ekan u. Unashtirishdan bir hafta o'tib-o'tmay, quda tarafdagilar to'y deb kelishdi. Zarina ularning bu ishidan rosa jahli chiqdi. Ularni tushungan, fahm farosatli odam deb yursa-yu, qilgan ishlari aqlli odamlarning ishiga o'xshamasa. Axir u bo'lajak tibbiyot xodimasi, qanday qilib nikohni rasman qayd etmay, tibbiy ko'riklardan o'tmay turmush qurishi mumkin? Yo'q, avval FHDYoga ariza beramiz. Ana undan keyin hammasi badastir amalga oshadi. Qat'iy gapirdi onasiga. Bolam, ular to'ydan keyin o'zimiz to'g'rilaymiz deyishyapti. Unaqa hadeb shart qo'yavermada, qizim. Oyijon, men hech qanday shart qo'ymayapman. Bor gapni aytayapman, xolos. O'zim bo'lg'usi shifokor bo'la turib, qanday qilib shoshma-shosharlikka yo'l qo'yishim mumkin? Bu mumkin emas, axir. Men oila quryapman. Shunchaki sayohatga yoki o'ynagani ketmayapman. Oyijon, siz doimo menga yosh qizaloqqa qaragandek qarab kelgansiz. Axir men kichkina emas, 23 yoshli qizman. Xudoga shukr, yaxshi tarbiya bergansiz. Oq qorani, yaxshi yomonni ajrata olaman. Men rasmiy nikohdan o'tmay turib, hech qanday to'yga rozilik bermayman. Ota ham qizining gapini ma'qulladi. Qizim to'g'ri gapiryapti. Ular ertagayoq FHDYoga ariza berishadi. Hammasi ko'ngildagidek bo'lgandan keyin to'y boshlarmiz. Qudalar ilojsiz ortga qaytishdi. Ertasi kuni bo'lajak kelin kuyovlar nikohdan o'tish uchun ariza berishdi. Nikohdan o'tish tartibi bo'yicha zarur mutaxassislar shifokorlar ko'rigidan o'tayotganlarida bo'lajak kuyovning allaqanday tanish-bilishlariga yugurishi yoki pul bilan to'g'rilashga urinishi Zarinaning ham ensasini qotirardi, ham yuragidagi g'ashlikni oshirardi. Tavba, sog'lom bo'lsa, nega buncha paytavasga qurt tushgandek, u yoqdan bu yoqqa besaranjon bo'lyapti. Har qancha urinmasin, na savollariga javob topardi, na ko'nglidagi zulmat tarqab yuragi yorishardi. Shunday tashvishlar bilan yurgan kunlarning birida, o'zlaridan 2 kurs yuqorida o'qiydigan Hamdam degan yigitning gaplari Zarinani butun boshli xavfdan ogoh etdi-yu,
qizginaning baxtini asrab qoldi. Bir kuni kutubxona o'quv zalidan chiqib ketayotgan Zarinani tanish ovoz to'xtatdi. Zarinaxon, bir daqiqaga mumkinmi? Qiz o'girilib qaragan edi. Yuqori kursdagi Hamidni ko'rib chehrasi yorishgancha unga peshvoz chiqdi. Assalomu alaykum Hamid aka. Yaxshimisiz? Salomat yuribsizmi? Va alaykum assalom singiljon. O'zingiz omonmisiz? Uy ichilar tuzukmi? Hamid 30-35 yoshlar atrofidagi baxtsiz hodisa tufayli bir oyog'idan ajrab, nogiron bo'lib qolgan edi. Ko'ngli ochiq, birovga tariqcha ham yomonlikni ravo ko'rmaydigan bu yigitni Zarina nihoyatda hurmat qilar. Aksariyat paytlarda u bilan suhbatlashib, bilmagan narsalarini bilib olardi. Hamid ham o'z navbatida qizga tug'ishgan singlisidek munosabatda bo'lib, ko'nglidagini ochiq-oydin aytar edi. U 20 yoshida avtohalokatga uchrab, ancha payt kasalxonada yotishiga to'g'ri kelgan. O'sha paytlar mehribon, samimiy bir hamshira qizning daldasi ko'ngliga malham bo'lib, u bilan taqdirini bog'ladi va biroz ahvoli o'nglangach, tibbiyot oliygohiga o'qishga kirdi. Hozir shu bilim dargohining 7-chi bosqichida tahsil olyapti. Nigohlari hamisha baxtiyor porlab turuvchi yigit Zarinaga usmoqchilaganday qaradi. Zarina qiz, kelinoyingiz bir gap topib keldi. Bilmadim, rostmi yolg'onmi? Qanaqa gap ekan? Zarina qanday gapligini bilsa-da iymanibgina so'radi. Bu bizning mahallaga kelin bo'lib tusharmishsiz. Ha, shunaqa bo'lib qoldi. Endi ota-ona roziligi farzandning baxtida. Ota-ona roziligi bilan farzand baxtli bo'lsa-ku yaxshi. Ammo aksi bo'lsa, farzandining chekkan istiroblari ota-ona qalbini xanjar bo'lib tig'laydi-da. Hamidning mulohazali gaplari Zarinani sergaklantirdi. To'g'ri, nega Hamid aka bunaqa deyapti? Singiljon, kattalar kuyov bo'lmishni so'rab surishtirishganmi? Ha, Zarinaning xavotiri 100 chandon oshib, ko'ngli battar g'ashlandi. Hamid esa qizning bu holatini hamma narsadan xabardorlikka yo'ydi. Jon singlim, inson hayotga bir marta keladi. Bilsangiz, bu yorug' olamda to'rt muchchangiz sog'lomligi va ko'ngil xotirjamligidan ortiqroq baxtni topish mushkul. Har narsani borida qadrlagan afzal. Siz bo'lg'usi shifokorsiz. Ichkilik va giyohvandlikka rujuk qo'ygan odamning farzandlari mayib, majruh, nogiron tug'ilishini bilasiz. Nima uchun endi taqdiringizni shunday odam bilan bog'lashga ko'ndingiz? Axir siz aqlli qizsiz. Boylik, mol dunyo kishiga hamma vaqt ham baxt bermasligini bila turib, o'z taqdiringizga o'zingiz befarq qarayapsizmi? Yigitning qolgan gaplari Zarinaning quloqlariga kirmadi. Oyoqlaridan mador ketib, yerga o'tirib qolgudek bo'ldi. Dasturxonni qaytarishganida quda tomon rosa janjal ko'tardi. Ayniqsa, ayol qudaning shang'illashi hammaning nafratiga duchor bo'ldi. Yigitchilikda ichmagan u chekmagan bo'ladimi? Ko'ramiz, fotihasi buzilgan qizlaringni kim olarkan? Hali boshlaringga yostiq qilib, qari qiz bo'lib yurasanlar. 20dan oshgan, fotihasi buzilgan qizni kim ham olardi? Hatto xotin qo'ygan u xotini o'lgan ham bunaqalarga yaqinlashishga yuragi betlamaydi. Hali o'g'limga bermaganingga bir pushaymon bo'lasanlar, bir pushaymon bo'lasanlar u o'rni bosolmaydi. Zarinaning unashtiruvi bekor qilindi-yu, quda bo'lolmagan ayol aytganchalik malomat bo'lmadi har tugul. To'g'ri, e'tiborsizligi uchun el-yurt ota-onani izza qilishdi. Lekin bunda qizning aybi yo'q edi. Xullas, sobiq qudaning xolis niyati amalga oshmay qoldi. Zarina giyohvand yigitga tegmagani uchun ota-onasiga yostiq bo'lib qolmadi. Universitetda dars beradigan bir yigit bilan turmush qurishdi. Ona bo'ldi. Biram baxtiyorki, ko'rsangiz havasingiz keladi. Farruxchi deysizmi? U yuziga yopishgan qora dog' ustiga yana balchiq surkab yuribdi. Hozir qat'iy tartibda davolanayotgan bemorlar bo'limida ekan.